Turmushi o'xshamay qaytib kelgan qizga daydi kuchukka qaragandek qarashadi. Ya'ni uyingizga, hovlingizga bir daydi it kirib qolsa yoqmaydi-yu, bar qayda bor deymiz-ku, chiqarib yuboramiz ko'chaga. Qaytib kelgan qizga ham shunaqa qarashadi. Bu fojia. Xuddi qaytib kelib qolgan qiz musibat olib keladigandek, otasi ham g'amda, onasi ham g'amda. Nima bo'ptimiz? Falonchini qizi kelib qopti. Ay, nima bo'pti qaytib kelgan bo'lsa? Turmushi o'xshamabdi, taqdiri shu ekan, keldi, nima bo'pti? Hozir bittasi yozyapti. Singlisi qaytib kelib qolganda akasiga qiz berishmayapti ekan. Nimaga ekan? Qaytib kelib qolgan singlisi bor ekanmish. Akasini shunga turmushi bo'lmayapti ekan, qizni uyida urush. Qiz bechora dod deyapti. O'zimni o'ldirsammikin, u qilsammikin, bu qilsammikin to'ydim deydi. U qiz ham akasiga, aka yoshligimda ovqatimda go'shimni yeb qo'yganingiz uchun erimdan qaytib kelib, sizni uylanishingizga qarshilik qilaman deb qaslashmagan bo'lsa kerak, taqdiri o'xshamaganligi uchun qaytib kelib qolgan. Zamonaviy davrda yashayapmiz o'rtoqlar. Qaytib kelgan qiz inson, u ham seni bolang edi. Begona qilib tashab ko'chaga haydab chiqarib jer ko'rmagin hadeb, ozgina mehribon bo'lib tursang, Alloh baxtini ber.